O'g'lim. Man sizni yaxshi ko'raman, ma. Men ham sizni yaxshi ko'raman, bolam. Man yaxshi. Man sizni juda yaxshi ko'raman. Yaxshimisiz? Yaxshi, men sizni yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Ma. Allo, assalomu alaykum. Ma, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, o'g'lim. Man sizni yaxshi ko'raman, ma. Men ham sizni yaxshi ko'raman, bolam. Man yaxshi o'qib sizlarni hojilarga boraman. Xudo xohlasa. Inshaalloh, bolam. Xayr, ma. Man sizni yaxshi ko'raman. Ha. Alo, Xo'p, qizim. assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, man sizga telefon qilayotgandim. Man sizni juda yaxshi ko'raman. Nima? Man sizni juda yaxshi ko'raman. Odam yuragini chiqarasiz, voy qizim ey. Man ham yaxshi ko'raman. Qo'rqitib yubording, nima bo'ldi ekan debman. Bo'pti qizim, man ham yaxshi ko'raman. Bo'pti. Alo, assalomu alaykum, aya. Allo. Alo, aya, assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom. Ha, Saidburxon. Yaxshimisiz? Ha. Yaxshimisiz? Yaxshi, men sizni yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi yetib borib oldingizmi? Ha, yaxshi dam oling, bo'pti, aya. Xo'p, yaxshi o'qib oling. Xo'p. Alo. Alo, ayo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, bolam. Yaxshimisiz, ayo? Ha, yaxshi, rahmat. Tishingiz og'rimay qoldimi? Ha, tinchlikmisiz? Telefon qilganim shu, faqat sizni yaxshi ko'raman demoqchi edim. Ha, boriga shukur, rahmat katta, joningiz sog' bo'lsin, bolam. Xo'p, yaxshi o'tiring, ayo. Man ham sizni yaxshi ko'raman, rahmat katta. Xayr, ayo. Xo'p, yaxshi o'tib keling, bolam.